oldidan ko'rinishi. Yo'q, kimga agar bo'ladigan bo'lsa, aka, sotib olamiz. Ishlatmoqchi bo'lmasa agar. Ikkita moslashtirilgan. Ha, bu uchtani ikkita moslashtirilganmi? Qavat rama. Aha, ramasi ikki qavat. Yo'q, bunga metan ham yangi qo'yilganmi, aka? Metan yangi qo'yilgan. Hozir metanni ham ko'rsatib o'tamiz. Ayz obunachasizlarga ish jarayonidan bir ko'rsatib o'taman. Ish jarayoni mana bular bo'g'i уже Damas kesilgan, nimaga tayyor, kuzib qo'yishga tayyor holatda metanlari bo'ladi, e'tibor beramiz. 4 ta 13 diska baloni bo'ladi. Mana shu mashina ayz obunachilar. Xo'sh. Keyingisi bu. O'zimizni Damas 1ni kesib labo qilingani. Xo'sh, bu mashinamizni yukxonasi mana bu mana. Yukxonasi mana bemalol qo'y ortsa bo'ladi. Xo'sh, mol ortsa ham bo'ladi. Aka, mana bu Damas ko'rib turibmiz. Bu labo berishga tayyor, ha? Ha, laboga deb qo'yganmiz buni. Ha, mana orqasidan udar bormi? Orqasidan udar yegan, oldini butun bizga kesilib qayta ishlashga bu oson. Ha, ha, ha. Biz asosan shunaqa mashinalarni qidiramiz. Ha, orqasidan udar bo'lgan. Orqasidan oldindan udar bo'lsa olmaymiz. Ha. Oldindan udar bo'lsa olmaymiz. Orqadan udar bo'lgan bo'lsa olib taqlaymiz. Oson laboga. Qulay. Qulay, to'g'ri. Orqasi varuslar kesiladi-ku. Rama gazalar yetmagan bo'lsa bo'ldi. 2018-yildan. Bu 18mi aka? 2018. Uzunlikni uzunligi aytib o'tdik, 2.20 standart. Shu dokumentlariga muammo yo'q aka. Dokumentiga muammo bo'lmaydi. Yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi video roligimiz shu ko'pchilik obunachilarimizning talab va istaklariga binoan shu oldin videorolik chiqargan edik Damas'ni kesib labo qilish jarayonidan. Bugungi videomiz ham xuddi shunga o'xshash video bo'ladi, lekin bugungi videomiz orqamizda turgan mana bunaqangi Xitoy Damas'larni kesib labo qilish jarayoni bo'lib o'tadi. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga misol Xitoy labo bor, Damas bor, shuni kesib labo qildirmoqchisiz, ekrandagi telefon nomerlarga Bek Buxoro kanalidan ko'rdim deb telefon qilsangiz, o'sha bemalol akalarimiz arzonroq narxlarda sizlarga Damas'ni kesib labo qilib beradilar. Agar kimga kimga bo'lsa labo qilmoqchi ham bo'lmasa, sotmoqchi bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, akalarimiz sotib oladilar. O'tib ketib turgan edim. O'sha Buxoro viloyati Rometan tumaniga shu ustaxonaga bir kirib o'tay, shu obunachilarimizga yana bir qiziqroq videorolik tayyorlay deb shu kirgan joyimda Xitoy Damas'ni labo qilish jarayonidan ustiga tushib qoldim. Shuni sizlarga bir ilinmoqchiman, shu uchun sizlarga bir videorolik tayyorlayapman. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi. Videoni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Video yoqsa bittadan like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar, obunachilar. Xo'sh. Istalgan miqdorda qancha bo'lishidan qat'iy nazar chiroyli qilib dokumentlarigacha taxlab beriladi. Hujjatlardan umuman muammo bo'lmaydi. Xohlagan razmerda, xohlagan usulda, masalan, furgon qilmoqchi bo'lsa furgon bo'ladi. Bortlik bo'lmoqchi bo'lsa bortlik. Isotermos qilmoqchi bo'lsa isotermos, daje xolodilnikgacha ham qo'yib berib biladilar. O'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi, videoni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Shu kun sanasini eslatib o'taman. Kun sanasi 14 iyun 2022 yil. Mana shu kun sanasidagi narx-navolar. Shu hozir kecha kunduzdagi narx-navolar bo'ladi. Shu o'ylaymizki, video sizlarga manzur bo'ladi, videoni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelsin, hammalaringizga nasib rizolasin deb qolamiz. O'sha orqamizda turgan ikkita labo tayyor. O'sha yana ikkitasi tayyorlanyapti, yana bittasi kesishga tayyor. Mana shularni sizlarga ko'rsatib o'tamiz ustaxonada. Qani, videoga marhamat. Sizlarga ish jarayonidan bir ko'rsatib o'taman. Ish jarayoni mana bu labo уже Damas kesilgan, nimaga tayyor, kuzib qo'yishga tayyor holatda metanlari bo'ladi, e'tibor beramiz. 4 ta 13 diska baloni bo'ladi, bu ham pul turadi. Xo'sh, oladigan mijoz tayyor holatda oladi. Xo'sh, mana bu labomiz уже tayyor aka bu. Ha, bu уже tayyor. Ha, 90% bo'lgan. Bunga ham metan bor, 4 yangi balon. Xo'sh, kuzublari necha bo'ladi uzunligi? 2.20 bo'ladi. 2.20, 2.20 standart uzunlikka bo'ladi, ha? Ha. Xo'sh, xohlagan razmerga qilib berib bilamiz, ha, balandligini misol ana aytmoqchimanki, isotermos, furgon, bortlik zakaz bilan bo'ladi. Ha, bortlik tentlik, tent ham tortib berib bilamiz. Ha. Xohlagan nimalarga muammosi yo'q. Muammo yo'q. Shu narsani sizlarga bir ko'rsatib o'taman. Mana avtomashinamizning ostki qismlari, mana bu yerlari, mana bunoqa. Oti nima edi buni? Alikafondan bo'ladi. Xo'sh. Metanlari bo'ladi. 4 ana, 4 yangi baloni mana. 4 yangi balonda. Xo'sh, mana.
motorçaları işleri fonlu staff şivat bo'ladi. Ha, o'z shunga bo'libdi bu. Ha. Mana shunga jarayon ketmoqda mana. Fonlu kraska bo'ladi, moshincha yangiday, yangi holatga sizlarning qo'llaringizga yetib boradi. Xo'sh aka. Akalarimiz men hozir video rolikni boshida aytib o'tdim. Kimda Xitoy Damas bo'lsa, agar sotmoqchi bo'lsa, telefon qilsalar ham bo'laveradi, ha? Sotib olasizlar. Bo'ladi. Kelishilgan narxda. Bunaqa Damas bo'lsa ham sotib. Ha, oddiy Damas bir bo'lsa ham, kimdir kesib lavo qilmoqchi yo'q. Minmoqchi ham yo'q. Shu mashina yotibdi uyiga. Telefon qilsa, borib chiroyli narxlarda kelishilib, xarid qilinadi. Ha, bozordan o'zgina balandroq, qimmatroq narxlarda olinadi. Xo'sh, bu mashinamizning yukxonasi mana bu mana. Yukxonasi mana bemalol qo'y ortsa bo'ladi. Xo'sh, mol ortsa ham bo'ladi, mayda qaramonli maydasidan ortsa bo'ladi. Xo'sh, mana bu apshivka bo'ladi, alikafondan уже tayyor holatga bo'ladi. Kraskalar qilingan, apshivkalar qilinadi. Keyin mana bunga o'rnatiladi, mana bu laboga. Xo'sh, aka mana bu Damas ko'rib turibmiz. Bu ham o'zi labo bo'lish jarayoniga, labo bo'lishga tayyor, ha? Ha, laboga deb qo'yganmiz buni. Ha, bu orqasidan udar bormi? Orqasidan udar yegan, oldini butun bizga kesilib qayta ishlashga bu oson. Ha, ha, ha. Ha. Asosan shunaqa mashinalarni qidiramiz. Ha, orqasidan udar bo'lgan. Orqasidan oldindan udar bo'lsa olmaymiz. Ha. Oldindan udar bo'lsa olmaymiz. Orqadan udar bo'lgan bo'lsa olib taxlaymiz. Oson laboga. Qulay. Qulay, to'g'ri. Orqasi varuslar kesiladi-ku. Rama gazalari yetmagan bo'lsa bo'ldi. 2018 yildan boshlab. Bu 18 mi aka? 2018 yildan. 2018 mana. Bu ham yani kesishga tayyor. Ha, tayyor. Bugun ertalab kesib tashlanadi. Bugun ertalab kesib tashlanadi, uje ko'rib turibmiz, ana 2018. Bu ham labo bo'ladi, xudo xolasa agar shuni ham olmoqchi bo'lganlar bo'lsa ham bemalol. Bemalol. Zo'r 18 yil yangiroq desa, dekorlar bo'lishi mumkin. Shuni menga shu videoga ko'rganimiz Damas 2ni tayyorlab bering deganlar bo'lsa ham, ha, yangi ko'p. Bemalol. Yangi ko'p so'raylar, yangi endi shu avarnisiz balans beradi-da bu. Ha, yil yangiroq, endi hamma ham yangiroq, yillik yangiroq bo'lsin deydi-ku. Ha, shuni. Ha, orqadan udar bo'lganini olinadi. Xo'sh, kesib tashlab, buni ham metani bor ekan. Metani bor. Xo'sh, oldini tayyor, umuman nimasi yo'q. Oldiga ishga rasmga olinadi, oladigan odamga ko'rsatiladi. Ha, ha, ha. Rasmni to'xtaydi buni. Ha, ha, ha. Endi 18 yil ko'p xavf qilishi mumkin-da, bu nima bo'lgan bu? Ketganmi bu, oldindan udar yeganmi? Ha, deganmi? Ko'p kishi bir xil o'zbekchilikka odam o'lganmi deydi, nima bo'lganmi deydi, bu yil yangi deb. Orqadan udar bo'lganlar olinadi-yu. Xo'sh, keyin kesib labo qilinadi. Aka, endi bir savol tug'iladi-da bu narsalarimizga, endi misol menga ham savol tug'iladi. Xo'sh, siz eski Damas'ni misol yili eng oxiri nechagacha bo'lsa olasiz, xarid qilasiz? 2003 dan buyoq qancha bo'lsa olamiz. Ha, 2003 yildan balandi. 2004-2005 ketaveradi. Xo'sh, eng yangisi qachongacha? 22 gacha farqi yo'qmi? Endi 22 lar qimmat chiqadi. Endi mana buni avariya holatda bo'lsa agar olamiz. Ha, avariya holatga bo'lsa olasiz. Xo'sh, boshqa avariyada mashinalarni ham bemalol shu olaverasiz. Hujjatlarini tayyorlagan holatda. Xo'sh, agar obunachilarimizga bo'lsa, bemalol xarid qilaverasiz. Telefon qilsalar, avariya holatga bor, endi bo'lganda, endi bu bo'lgan, masalan, avariya bo'lgan, muammosiz olamiz. Olinadi, ha, xarid qilinadi. Agar bo'lsa, kimdir sotolmay yurgan bo'lsa, agar ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, akamiz bilan bog'lansangizlar, o'sha akamiz endi olib kesib labo qiladilar. Unchalik ham passajir tashiydigan holatga bo'lmaydi. Yuk tashiydigan mashina bilan passajir tashiydigan mashinani o'zlaringiz farqini yaxshi bilasizlar. Agar bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi aloqaga chiqasizlar. Endi ketdik, qolgandan videoni davom ettiramiz. mana shunaqangi sizlarga mana ma'lumotlar. Buni ham metani bor. Xo'sh, bunisini ham metani bor, hammasini metani bor. Metan bilan sotiladi aka. Bemetan sotilmaydi. Ishga tayyor. Kuzovning uzunligi aytib o'tdik, 2.20 standart. Xo'sh, dokumentlariga muammo yo'q aka. Dokumentiga muammo bo'lmaydi avtomashinalarimizda. Olinadi, ishga tayyor. Shuna olinadi, ishga chiqib ketiladi. Xo'sh, mana ko'rsatib o'tdik, daj metan reduktorlarigacha bor. Mana balonlariga e'tibor beramiz. Balonlar ham o'zi hozir kecha kunimizga pul turadi aka bular ham. Ishtobi mijoz olgandan keyin ortiqcha xarajat qilmasin, to'liq afarmlanadigan boshqa xarajat qilmasin. Shuna. Xo'sh, endi tashqariga chiqamiz aka, Xitoy laboni ko'rdik. Shu haqdan bir ma'lumot berib o'tsangiz, men hozir
Aytib o'tdim, obunachilarga yana tushunarli qilib ma'lumot berasiz. Qani tashqariga ketdik. Mana aziz obunachilar, mana bu Xitoy labomiz, endi hozir labo deymiz. Damas bo'lgan o'z vaqtiga. Diskalari mana 14 razmerda, balonlari yangi, e'tibor beramiz mana. Xo'sh, avtomashinamiz Xitoy damas bo'lgan, kesib labo qilingan. Ishlari ham konkret holatga. Mana eshiklari chiki-chiki. Yangi deb bo'lgan mashina. Signal ham bo'lmi? Qochinglar, qochinglar deganda. Avtomashinamiz mana oldidan ko'rinishi. Xo'sh, kimga agar bo'ladigan bo'lsa, aka, sotib olamiz. İşletmoqchi bo'lmasa agar. Xitoyga moslashtirilgan. Ha, bu 3 tonna yukka moslashtirilganmi? Qavat rama. Aha, ramasi 2 qavat. 2 qavat, 3 tonna yukka moslashtirilgan. Balonlari, diskalari 14. Ha, 14. Shiroki. Yangi ekan balonchalari ham. Xo'sh, bunga metan ham yangi qo'yilganmi aka? Metan yangi qo'yilgan. Hozir metanni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh. Mana e'tibor beramiz. Metan yangi qo'yilgan mana. Mana yangi metan qo'yilgan. Agar keladigan mijoz bo'lsa, bemalol o'zlari ko'rib oladi aka yana. Kuzublik, kuzublarini ichlari mana. Mana. Ha, buna zanjirchalik qilib beraganiz aka. Shob yuklagan paytda ham oyoq qo'yib ishlanadigan. Buni kuzovni uzunligi necha bo'ldi aka? Buni kuzovni uzunligi 250. 250 bo'ldimi? Ha. Kuzovni uzunligi 250. Endichi? Endi 140. Endi 140. Normalni 3ta qora mol sig'adi bunga aka. Ha, ha. Bir 20 ta mayda mol sig'adi, qo'y, echki. Tuya yuklasam bo'ladi. Ha, bunga ot tuya yuklasam bo'ladi. Balangina ekan, haqiqatda ham kuzibchasi. Mana. Mana shu mashina, aziz obunachilar. Xo'sh. Keyingisi bu. O'zimizni Damas 1ni kesib, labo qilingani. E'tibor beramiz, bu ham 13 diska balonlarda, balon holatlarini ham ko'rib o'tamiz mana. 4 ta 13 diska balonchalari yangiday turibdi mana. Bu ham tayyormi aka? Ha, tayyor. Sotuvga tayyor. Klient kelsa, xo'sh, nomiga o'tkaradi. Nomiga o'tkarib, mana ruchkalari ham nima qilingan mana. Klient kelsa, prima nomiga o'tkaradi, bo'ladi, muammosiz ishga chiqib ketadi. Mashincha mana bir so'z bilan aytganda tagalcha ekan bu. Konkretni avtomashinamiz. Xo'sh. Bunun hujjatlari bo'lganmi aka? Oformleniyaga tayyor aka. Oformlanish qilishga tayyor. Ozgina ishib qo'ygan, ishlarni zazorlar. Ha. Ha, keyin nima rulni, ustaki signalni nimasini, kirishkasini qotirish kerak ekan. Ha. Aka, bu tayyorlar narxini aytasizmi, aytmaysizmi? Shu narxini ozgina tushirdik. Ha. Ha, 4.5 dan 5000 gacha, 6000 gacha edi. 5000 gacha qilib qo'ydik. Endi eng balani, eng patologi 5000. 5000. Bundan ziyod. Ana 18-yil chiqsa endi nech pul bilan chiqadi? Endi u chiqsa 18-da shu 5.5 atrofida chiqadi. Deb eng balanda. Yili yangiligi uchun eng patologi, eng balandi 5.5 ming chiqadi. Xo'sh, bu hozir ana shu mashina nech pul? Bu ana shu mashina turishi 4200 bo'lsa beramiz hozir. Shuni 4200 ga beraveramiz. Beramiz. Ishga tayyor. Tayyor. Aformit qilamiz. Aformit qilamiz, ketib ketamiz. Bin ketib beramiz. Ha, ishlar. Muammosi yo'q. Metan bor, 4 ta 13 balon bor. Motor remont qilingan. Motor remont qilingan. Xo'sh, kuzublari kraska bo'lgan. Xo'sh, kuzubchasiga ham ishi yo'q, apshka qilinmaydi, balangina, mol bog'laydigan joylargacha turibdi. 4200 bo'lsa aka, zo'r narx. Ha, zo'r narx. Narxlar ancha arzon bo'libdi, haqiqatan. Xo'sh, keyingisi bu nima? Xitoy Damas. Labo qilingani qancha u? Bu endi zakaz bilan taxladik buni. Ha, bu zakazgami? Bu zakazga taxladik. Ha, nomer ham 95 ekan. Qoraqalpoqqa. Zakazga taxladik bu mashinani. Ha. Oldin bitta taxlagandik. Bu hozir bu 3-chi uzi. Bu mijozga aka bo'lsa. Mijozga taxlab berilgan. Ha, bu sotilmaydi bo'lmasa. Aytganda nima qanday zakaz qilgandi, o'shani taxlab berilgan. Ha. Ha, ha. Agar
Obunachilarimiz tomonidan kiyitirilsa, kesib, zakazga taxlaban berasiz. Ha, to'y damasida endi to'kinlar bo'libdi-da o'zi. Ha, o'zi ularga passajir o'zi minishga qo'ymaydi. Ishlatmaydi ham hech kim. Haqiqatda buni olib ishlatish kerak-da aka. Pul topish kerak-da, misol. Yotibdi kimni uyigadir-da, misol. O'shani olish kerak-ku, agar xaridor bo'lsa taxlab sotish kerak, bo'lmasa kim agar o'ziniki bo'lsa, agar labo rezorgan haqiqatan kerak. Oddiygina da 3 kalesi motosikl zamozi 35 million 40 million tayiga. O'shanda yaxshi da bu. Ya, iyi qimmat. Usti yopiq. Haydovchi issiqqina joyga ketadi. Ush. Ketaveradi bu joyga bo'lsang. Mana o'zi mana shu mashina Xitoydan, nima, Xitoydan emas, Qoraqalpoqqa ketadi. E'tibor bersangiz, nomeri 95 turibdi. Bu imminoy zakazga bo'lgan. Qoraqalpog'istonlik obunachilarimiz tomonidan keltirilgan bu nimada bu ham? Ha. Bu obunachi. Shuna Bek Buxoro kanalidan ko'rib kelgan deyapti akamiz. Surxondaryodan keldi. Ha, ha, kanal nomidan Surxondaryodan. Aka foydamiz tekkan bo'lsa, bundan boshimiz Osmonga yetadi. Kim obunachilarimizga foydamiz tegdi, sizga foydamiz tegdi, bundan boshimiz Osmonga yetadi. Shu niyatimiz xalqimiz uchun xolis xizmat deydi-ku. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Kimga shunaqangi eski Damas bo'lsa, Xitoy Damasining eskilaridan bo'lsa, lab o'qimoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin aziz obunachilar. O'ylaymiz ki video sizlarga manzur bo'ldi. Videoni qo'llab quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Havo ham mana o'zi ham binoyisida. 7-talardan 40. 7-talardan 40. O'zi isib ketyapmiz. Shuning uchun mana shunaqangi sizlarga damazlanib ko'rsatish uchun men keldim Buxoro viloyati Romitan tumaniga. Dokumentlardan muammosi yo'q. 100% dokument tayyor bo'ladi, keyin sotib olasiz. Xo'sh, Damazni labo qilish xizmatimiz ham bor. Kimga agar Damas bo'lsa, Xitoy labo Damas bo'lsa, labo ham qilib beramiz. Mana shunaqangi ma'lumotlaringizni obunachilar, Bek Buxoro bilan kanal Bek Buxoro kanalida qoling, ko'rganda ko'rishguncha deb qolaman.